Bezochon Washingtonga xush kelibsiz. Samaradorlik uzoq muddatda deyarli hamma narsa. O'zbekistonda ham shunday narsa bo'lishi ehtimoli katta. Ularni oyliklari, maoshlari, daromadlari o'zbekistonchalik baland bo'la olmaydi. Kelajakda bu kompaniya o'sadi. Men ham insonman, men ham mana shu nuqsonni qilaman. Ya'ni insonlar naqd chir yonasida o'z jamg'armasini saqlashadi. Iqtisodiyot haqida kitobdan o'rgana olasiz, lekin iqtisodiyotni o'rgana olmaysiz. Assalomu alaykum. Bugungi suhbatimiz Wisconsin biznes maktabining tadqiqotchisi, doktoranti, iqtisodchi Bekzod Hoshimov bilan. Bekzodjon, Washingtonga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. AQShdagi vatandosh sifatida O'zbekistondagi iqtisodiy jonlanishlarga e'tiborsiz emasmiz. Savolimiz 3 ta asosiy yo'nalishlarga bo'lsak, birinchisi tovarlar va xizmatlar bozoridagi bo'ladi, ikkinchisi mehnat bozori va uchinchisi pul bozoridan. Siz O'zbekistonning eng qashshoq 40 ta davlat ro'yxatida joy olganini aytib o'tgansiz. Oldimizda aholi jon boshiga yalpi ichki mahsuloti $2000 to'g'ri keladigan yillik daromadi va bozorda sotiladigan tovar va xizmatlar yillik aylanmasi $60 milliard to'g'ri keladigan iqtisod haqida gapiryapmiz. Osiyo taraqqiyot banki va O'zbekiston davlat aktivlar boshqarish agentligi ma'lumotiga ko'ra, iqtisodiyotning 83% dan ko'proq qismi hali ham davlatning tasarrufida qolib ketmoqda. Sizningcha taraqqiyotni oldini olayotgan omil aynan shumi? Savolingiz uchun rahmat. Men 50% deb o'ylardim, 55% davlat yalpi ichki mahsulotning ulushida ishlab chiqarish, ya'ni ikkita narsa bor davlat ulushi deganda, birinchisi stocks deymiz, ikkinchisi flows, masalan yilda aylanmadan necha foiz davlatniki va mulkdan necha foiz davlatnikida, va u ikkita har xil masalalar. Shuning uchun menimcha savollar, masalan flowsdan boshlasak, ya'ni yilda ichida davlatda ulushdan boshlasak, kambag'allikni sababi davlatda ulushimi degan savolga javob menimcha qisman ha, ya'ni davlat ulushidagi korxonalar bor degani ular yetarli darajada samarador emas degani. Ya'ni o'z umuman masalan iqtisod nima yoki daromad nima deganda, agar juda ham qisqa javob beradigan bo'lsak, biz aytishimiz kerak, bu samaradorlik. Ya'ni samaradorlik uzoq muddatda deyarli hamma narsa. Ya'ni masalan qanaqa qilib daromadlarni oshirish mumkin degan savolga javob samaradorlikni oshirish. Albatta davlat katta ulushga ega bo'lganligi samaradorlikni o'sishiga yo'l qo'ymaydi va O'zbekistonda va boshqa mamlakatlarda ham davlatni ulushi kattaligi samaradorlikni tushishiga olib keladi. Ya'ni qisman ha. Lekin faqat davlatni ulushi katta bo'lgani uchungina O'zbekiston kambag'al deyishdan sal yiroqroqman. Chunki samaradorlik xususiy sektorda ham o'smayapti. Buning sababi davlatni ulushida emas, men o'ylashimcha o'sha huquqiy muhit eng katta sababchilardan biri. Ya'ni bu qonunlarni ijro etilishi, bu sud tizimi mavjudligi va hokazo va hokazo. Ya'ni shuning uchun agar asosiy sabab deydigan bo'lsak, men huquqiy muhit derdim va huquqiy muhitni oqibatlaridan biri davlatni ulushi kattaligi. Ya'ni menimcha huquqiy muhit zaif bo'lgandan uchun ham davlat deylik yetarli darajada xususiylashtirmayapti va hokazo. Aylanib o'rgilib yana davlat hissasiga qaytib kelyapti iqtisodiyotda. Endi iqtisodiyotda davlatning hissasining kattaligi bu raqobatni ham oldini olib qo'yadi. Shunga ham balki xususiy sektorni rivojlanmasiga sabab bo'layotgandir. Ha, qarang, qo'shilaman. Davlat deylik qaysidir sektorlarda, masalan deylik transportda shartli katta bo'lgani uchun raqobat kirishiga yo'l qo'ymayapti va o'sha narsa samaradorlikni tushiryapti. Shuning uchun ham O'zbekiston deylik yetarli darajada rivojlanyapti desak bo'ladi. Men qo'shilaman, lekin o'ylashimcha yana davlat xususiylashtirib yuborsa ertaga boyib ketamizmi degan savolga javob yetarli emas. Ya'ni bu buni o'zigina yetarli emas. Faqat buni o'zi omil bo'la olmaydi. Endi hozirgi kuzatuvingizda davlat mulkchiligini kamaytirish, xususiylashtirish borasidagi bashoratlaringiz qanday? O'zbekiston to'g'ri yo'lda ketyaptimi? Mani shaxsiy fikrim shundan iboratki, bizda xususiylashtirish jarayoni sekin o'tyapti, chunki bir xil narsalar bor.
juda ham tez va samarali xususiylashtirib yuborishimiz mumkin edi. Masalan, O'zbekistonda qarasang, davlat korxonalarida ham, davlat hokimlik institutlari ham, masalan, vazirliklardan tortib hokimliklargacha ham ularda nihoyatda ko'p har xil mulklar bor, deb. Masalan, bir xil korxona bor, deylik, shartli qazilma boyliklar bilan shug'ullanadi, lekin arichilik fermasi bor. Va hokazo, va hokazo, shunaqa. Yoki masalan, temir yo'llarida buqa ishlab chiqarish anaqalari bor. Shu narsalarni sotish, ya'ni oson sotiladigan narsalarni ancha tezroq sotib yuborsak bo'lardi. Masalan, nima uchun davlat tasarrufida to'yxona yoki mehmonxona kerak degan savolga menda misol uchun iqtisodiy javobim yo'q. Shuning uchun bir tomondan juda ham sekin o'tyapti. Ikkinchi tomondan bir xil sektorlar bor, masalan, moliya yoki transport yoki strategik sektor yoki energetika. U yerda xususiylashtirish bo'lyapti, lekin nima desam ekan, sal chuqurroq mulohazalarroq bo'lishga, ayniqsa telekommunikatsiyada, masalan, telekommunikatsiyada ham xususiylashtirish qanaqa de facto bo'lganga o'xshayapti, lekin shaffofligi, samaradorligi meni deylik qoniqtirmayapti desam bo'ladi. Shuning uchun o'ylaymanki, xususiylashtirish bir xillarda yetarli darajada tez bo'lmayapti, bir xillarda tez, lekin qanaqadir shaffof emas, tizimlashtirilgan emasga o'xshaydi. Ad hocdan misol uchun men bilmayman nima uchun masalan bu narsani xususiylashtirishdi, lekin bu narsani emas. Ya'ni bir xillarda mantiqini unchalik yaxshi men anaqa qila olmayapman, sezmayapman-da. Ya'ni nima uchun bir xil xususiylashtirish narsalarida shaffoflik bor, auksion qilishyapti, yaxshi zo'r narsa qilsa, bir xillarda tushunarsiz darajada qolaveradi, lekin jihatlari bor. Keling, mehnat bozoriga kelsak. Mashhur gap bor, agar siz iqtisodiyotning kelajagini bilmoqchi bo'lsangiz, miyaning qayerga qarab oqayotganini bilsangiz, shuni o'zi yetadi, deydi. Sizning kuzatishingiz bo'yicha O'zbekiston miya qozonyaptimi yoki yo'qotyaptimi? Bitta narsa aytishimiz kerak, O'zbekistonda masalan, boshqa kommunist postkommunist mamlakatlardan farqli o'laroq inson kapitali sifati hozir yuqori emas. Ya'ni masalan, oliy ta'lim qamrovi kam, lekin sifati nihoyatda kam. Oldin masalan, texnik fanlar, masalan, matematika, fizika boshqa narsalar ancha kuchli bo'lgan, hozir ular yo'q. Ijtimoiy fanlar, masalan, iqtisodiyot, sotsiologiya, psixologiya umuman mavjud emas. Ya'ni endi buni O'zbekistonda sal kamroq, nima ma'nodaki, bu sovet tizimida yo'q edi iqtisodiyot hech kim o'qimasdi boshqa. O'zbekistonda ham o'shaning uchun masalan, deylik, iqtisodiyot hech kim o'qimaydi yoki sotsiologiya hech kim o'qimaydi. Lekin texnik fanlarga qaraydigan bo'lsak, masalan, o'sha kompyuter fanlari, matematika, fizika boshqa narsalar, ular ancha rivojlangan edi, lekin hozir nima deydi, sifati yaxshi emas. Ya'ni bizda miya oqishi o'sha 90-chi yillarda boshlab, menimcha 2000-chi yillardan oldin tuya bo'lgan. Hozir esa anaqa, masalan, mani aqlli o'rtoqlarim ketgan bo'lishi mumkin yoki siz aqlli o'rtoqlaringiz ketgan bo'lishi mumkin, lekin bunda raqamlarga ularni chaqsak, unchalik bir katastrofik narsa emas. Ya'ni insonlar O'zbekistondan ketishyapti, yuqori sifatliroqlari ketyapti nisbiy nuqtai nazardan, lekin absolut nuqtai nazardan sifat barbar emas. O'zi bozorda miyani sifati yaxshi emas deyapsiz-da? Ha, ya'ni miyani sifati deganimda qanaqa ma'nodaki, inson kapitali. Inson kapital ma'nosi, ya'ni insonlar aqlli O'zbekistonda, mehnatkash, uddaburon, tadbirkor, lekin inson kapitalini olishga imkoniyatlar kam bo'lgani uchun, ya'ni institutlar sifati nihoyatda past bo'lgani uchun va qamrovi juda ham kichkina bo'lgani uchun va menimcha endi rag'batlar yaxshi bo'lmagani uchun O'zbekistonda misol uchun boshqa, ya'ni deylik, shartli Ukrainaga yoki Rossiyaga solishtirsak yoki hatto masalan Pokistonga, Hindistonga solishtirsak, right tail deydi, mana o'ng tarafdagi juda ham kuchli aql sifati unaqa baland emas. Tushunarli. Endi shu trendni orqaga qaytarish uchun O'zbekistonda ko'proq iste'dodlarni jalb qilish uchun qanday iqlim sharoit tug'ilishi kerak? Qarang, O'zbekistonda menimcha hozir yetarli darajada insonlar masalan maktab bitiryapti, masalan 600 mingtadan ko'p odam maktab bitiryapti. Ularga, ya'ni birinchidan maktab ta'limi sifati past, unga ko'p investitsiya qilish kerak. Maktablar soni ham yetarli emas O'zbekistonda. Ko'p maktablarda sharoitlar yomon. Masalan, qiziq narsa, deylik, 3dan 1 maktablarda suv yo'q. Svet deyapman, internet deyapman, suv yo'q. Suv yo'q. Ya'ni oqar suv yo'q. Yoki deylik, hojatxona degan narsalarda, ya'ni bu 30% O'zbekistonning maktablaridagi ahvol.
Shuning uchun masalan maktab sifatiga investitsiya qilish menimcha juda ham katta bir anaqa bo'lardi, nima deydi, yaxshi narsa bo'lardi. Bu degani o'qituvchilarni oyliklari, bu degani sharoitlari boshqa. Va keyin shu maktabni bitirgan odamlarga juda ham sifatli ta'lim taqdim etishimiz kerak. Endi bu savolga sal javob qiyinroq chunki sifatli ta'lim juda qimmat turadi. Qanchalik buni masalan soliq to'lovchilar hisobiga, ya'ni byudjet hisobiga buni qoplab olishimiz menda katta savol, lekin eng qizig'i shuki, agar O'zbekiston iqtisodiyoti rivojlanmasa, lekin biz juda ham qimmat inson kapitaliga investitsiya qilsak, o'sha yetib chiqqan inson kapitali O'zbekistonda qolish ehtimoli juda past bo'lib qoladi. Nimaga? Chunki ularni ya'ni ularning imkoniyatlari O'zbekiston tashqarida juda ham baland bo'ladi. Shu narsa, ya'ni O'zbekistonda hozir deylik MIT qursangiz, masalan, 40 milliard dollar pul tikib, masalan, VVP yalpi ichki mahsulotdan ko'p pul tikib universitet qursangiz ham, u yerdan chiqqan insonlarni O'zbekistondagi imkoniyatlar chegaralangan bo'lgani uchun siz g'arb uchun inson kapitalini kadr yetishtirasiz, ya'ni u o'zining salohiyatini boshqa bozorga olib borib sotadi, O'zbekiston ichida olib qolgandan ko'ra. Lekin iqtisodiyot o'ssa, teskarisi bo'ladi. Teskaridan odam qaytib keladi. Odam qaytib keladi, hatto g'arbdan keladi. Sababi nimada? Rivojlanayotgan bozorlarda inson kapitali kam bo'lgani uchun narxi juda ham baland bo'ladi. Masalan, hozir deylik mana yaxshi universitetlarda o'qishdagi shartli Nigeriyadan, Indoneziyadan o'qigan odamlarni aksariyati o'zini mamlakatiga qaytadi-da. Va bu nima desamki, buni statistikada gapirishimiz mumkin, lekin hikoyadan gapirishimiz. Hikoyada quyidagicha. Mening to'rtog'im Stanfordni bitirdi, Indoneziyalik, Indoneziyaga qaytdi. Singapurda bakalavr o'qigan. Nimaga qaytding desam, aytadiki, Amerikada bitta sinfda nechidir 100 ta yoki 1000 ta Stanford MBA'lari bor. Indoneziyada deyapti, masalan, 100 ta ham emas deyapti bizga. Ya'ni mana bozordagi qiymatim, o'sha shartli McKinsey'dan qatta ishlaydi, Indoneziya ancha balandroq deyapti. Ya'ni aynan pul nuqtai nazaridan Kaliforniyadan ko'ra Jakartada ko'proq pul topaman deyapti. O'zbekistonda ham shunday narsa bo'lishi ehtimoli katta, ya'ni o'sha noyob inson kapitaliga ega insonlar nihoyatda katta maosh olganligi uchun iqtisodiyot rivojlansa, shartli o'zbekistonliklar O'zbekistonga kelib ishlaydi, chunki AQShda yoki G'arbda, Yevropada, Osiyoda, Yaponiyada boshqa joyda ularni oyliklari, maoshlari, daromadlari O'zbekistonchalik baland bo'la olmaydi. Mana shu eng muhim narsa. O'shaning uchun iqtisodiyot rivojlanishni boshlasa, inson kapitaliga rag'bat oshib ketishiga men ishonaman. Demak, u mehnat bozoriga, tovarlar va xizmatlar bozori qanchalik rivojlansa, mehnat bozori o'z-o'zidan ko'tarilishni boshlaydi. Ha, ha. Masalan, men Rossiya haqida aytishimiz mumkin. Masalan, 2014-yilgacha Rossiyadan men bu yuqori inson kapital sifatida net inflow bo'lgan. Ya'ni masalan, New Yorkda Goldman Sachs ishlamasiz, Moskvada ishlayapsiz-da. Keyin o'yatda siyosiy boshqa sabablarga ko'ra iqtisodiyot tushishni boshladi va hozir masalan Rossiyada brain drain, ya'ni miya chiqib ketyapti. Shuning uchun aytaman, agar biz ham yoki Turkiyada shunaqa bo'lgandi, masalan 2000-yillardan boshlarida, Koreyada shunaqa bo'lgan va hokazo va hokazo, ya'ni O'zbekiston rivojlanish boshlasa, mana o'zbekistonliklar kerak bo'lsa kelib Stanfordda o'qib qaytish kerak bo'ladi, chunki Stanforddan keyin masalan o'rtacha oylik 200 ming dollar bo'lsa, O'zbekiston undan ko'p pul topadi-da. Ya'ni mana shu narsani, ya'ni uni sunni tarzda qilib bo'lmaydi, ya'ni kelinglar deyish bilan bo'lmaydi. Iqtisod yurishni boshlagandan keyin o'zlari tabiiy shaklda o'zlari qaytib boradi. Albatta, ular mana hozir deylik, ixtiyoriy narsa O'zbekistonni qilmoqchi bo'lsangiz, sifatli insonni ishga olaman desangiz, unga masalan Amerikadan, Yevropadan, Osiyodan ko'ra katta premium to'lashingiz kerak-da. Qimmat turadi bu narsa. Endi katta talab boshlansa, albatta taklif chiqishiga men ishonaman va birinchi bo'lib o'zbekistonliklar keladi. Faqat o'zbekistonliklar demoqchi emasman. Boshqa balki qozog'istonliklar keladi, balki deylik sifati yuqori, ilmi yuqori deylik tojikistonliklar, afg'oniston, boshqa. Ya'ni O'zbekistonning premium qismi nimadiki, ko'p masalan g'arbliklar uchun shartli Toshkent jozibador yashashga joy bo'lmasligi uchun ular birinchi kelmasliklari mumkin-da, lekin o'zbekistonliklar misol uchun kelish ehtimoli katta. Pul bozoriga kelsak, tashqi investitsiyalar yalpi ichki mahsulotning 4% tashkil etadi, ya'ni 2.3 milliard dollar atrofida. Lekin Qozog'istonga qarasangiz, Qozog'iston investitsiya iqlimi ancha bizdan ustun, ya'ni yalpi ichki mahsulotining 12-19% gacha teng. O'zbekistonda
tashqi, ya'ni foreign direct investment, ya'ni tashqi to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarni iqlimini to'g'irlash uchun aynan pul bozorida nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz? O'zbekistondagi asosiy masala, birinchidan qo'shlama, tashqi investitsiyalarni yalpi ichki mahsulotga emas, absolyut ravishda qarasangiz, bir qarudim, bizda tarixdagi eng baland raqam o'sha yili masalan Gruziya degan mamlakat bor, Kavkazda o'sha mamlakat bilan teng bo'lgan. Gruziyada 3 million odam yashaydi, 10 barobar kam odam. 30% Gruziyani hududi boshqa mamlakat harbiylari tomonidan egallab olingan mamlakatda. Kichkina tog'da nima dedi, bozorlardan uzoq bir mamlakatdagi investitsiyalar darajasi, ya'ni absolyut qiymati juda ham masalan, chunki hozir Qozog'iston 10% emas, lekin Qozog'iston kishi boshiga 4 barobar anaqasi kattaroq. Bizdan daromadi kattaroqda, o'shanga anu foizni unaqa katta ko'rinmayapti, lekin anu raqamda nihoyat katta ko'rinadi. Shuning uchun O'zbekistonga xorijdagi insonlar investitsiya qilgisi kelmayapti degan xulosaga kelishimiz mumkin. Ya'ni investitsion jozibadorligimiz va salohiyatimiz past. Endi buni diagnostika belgilab oldi. Endi sababi nima? Nima uchun insonlar investitsiya? Birinchidan, masalan, investitsiyani men xorijliklar va mahalliylarga bo'lgim kelmaydi, chunki mahalliy insonlar investitsiya qilmasa, albatta xorijdagilar ham investitsiya qilmaydi. Bu degani xorijiy investitsiyalar kam degani, mahalliy investitsiyalar kam degani ham bir tomon. Chunki o'zbekistonliklar agar masalan pul topsa, chet elga olib chiqib ketish keladi va hokazo. Nima uchun? Demak, ular O'zbekiston kelajagiga ishonmaydi degan. Ya'ni xorijliklar O'zbekistonga pul tikmayapti degani, xorijliklar O'zbekiston kelajagiga ishonmayapti degan. Investitsiyani o'zi salohiyat, ya'ni mohiyati nimadaki, investitsiya bu pul bilan kelajakka ishonishni belgilovchi narsa. Ya'ni qachon sarmoya kiritasiz? Ertangi kun yaxshiroq bo'lishga ishonsangiz. Masalan, siz qaysidir kompaniyani aksiyasini sotib olaman deganingiz, siz o'ylaysizki, kelajakda bu kompaniya o'sadi degan. Qiymat oshadi degan. Qiymat oshadi degan. Ya'ni O'zbekistonga ham odamlar qachon sarmoya kiritadi, investitsiya kiritadi, kelajagi porloq bo'ladi deb o'ylayishganda. Ya'ni investitsiyani katta kichkinaligini hozirgi ahvol emas, kelajakdagi ahvolga qarab qaror qabul qilishadi investor. Shu uchun o'ylaymanki, investorlarni asosiy muammosi O'zbekistonda bu demografiya emas, geografiya emas, huquqiy muhit. Ya'ni investitsiyalarimizni xavfsizligi, investitsiyalarni deylik, kelajakda agar daromadligi oshsa, ularni olib chiqib ketish imkoniyati va hokazo va hokazo. Ya'ni mana kuzatuvlarim, boshqa narsalar, bu masalan qonun ustuvorligi kabi masalalar O'zbekistonda yaxshi yo'lga qo'yilmaganligi uchun ko'p O'zbekistondagi va xorijiy investorlar O'zbekistonga ishonishmaydi. Hikoya sifatida aytadigan bo'lsak, masalan, Toshkent viloyati bor va Qozog'istondagi Janubiy Qozog'iston viloyati bor. Bir xil korxonalar bu yerda, masalan, fermalar bir-biridan ko'rinadi chegaradan. Ya'ni bilasiz, Toshkentdan 10 km g'ish ko'prigacha. Masalan, O'zbekiston chegarasida qilgan o'sha fermangiz bilan Qozog'iston chegarasiga qilgan fermangizni bozorda sotaman desangiz, biznesingizni 3ga 1, 4ga 1, bir xillarda 6ga 1 bo'lishi mumkin farq. Ya'ni o'sha hajm, o'sha o'zbeklar ishlaydi, bu yoqdan ham o'zbeklar ishlaydi, bu yoqdan ham o'zbeklar ishlaydi. O'sha mahsulot, lekin Qozog'istonda u narsani pul bozoriga olib chiqaman desangiz, u biznesingizni nechidir baravariga qimmatga sotasiz. Bu degani risklar O'zbekistonda balandroq deganida. Bu degani Qozog'istonda ya'ni qonun ustuvorligi bizdan ko'ra yaxshiroq deganimi? Xolos shunaqisi bo'ladimi? Shunaqisi bo'ladi. Yo, u anaqa nima deydi, Qozog'istonda ham bu Shvetsiya emas, lekin nisbatan yaxshiroq. Tushunarli. Ya'ni risklar kamroq desa ham bo'ladi. Qanaqa? Mana siz moliya bozori bilasiz, masalan, risk kattada O'zbekistonda. Ertangi kunga men 1 so'm, 2 so'm qila olsam, kiraman u bozorga deb qaraydi endi hamma. Ha, o'sha riskni belgilang, masalan, 1 so'm, 2 so'm qilaman, 50% ehtimol bilan desangiz, siz anu o'sha 0.5 ni 1 so'mga ko'paytirasiz, foydangiz 0.5 bo'ladi. Agar 1 so'm, 2 so'm qilaman, lekin 10% bilan desangiz, u 0.01 ni 1 ga ko'paytir. Tushuntiraman, masalan, bizda o'sha daromadlikka biznes narxi O'zbekistonda pastroq bo'ladi. Mana men shuni aytmoqchiman. Endi yana bitta savol, hozirgi mana Jahon bankining statistikasiga qarasak, O'zbekistonda yalpi ichki mahsulotni o'sish trendi yuqoriga qarab ketyapti. Oxirgi 2021-chi 3-chi choragda yalpi ichki mahsulot 7.4% o'sganligi aytilyapti. Endi 7.4% o'sayotgan bir
iqtisodiy tizimda 12-15% inflyatsiyani olsangiz, buni soddaroq tilda aytganda o'sish deb deyiladimi? Ha, o'sish deyiladi, chunki menimcha haqiqiy, ya'ni inflyatsiyaga adjust o'sish ham bor O'zbekistonda. Bu yo'q emas. Ko'pincha mana yil oxirida menimcha 5% bo'lsa kerak, o'sish prognoz qilsa ko'pincha haqiqiy o'sish ham bor. Ya'ni bu inflyatsiya hammasi nega yuboryapti desan yiroqroqman, lekin nimaga O'zbekiston o'syapti degan savol bo'lsa, oddiy, nihoyatda kichkina bazadan o'sish juda oson. Masalan, daromadingiz 1700 1800 bo'lsa O'zbekistondagi, juda ham eng kambag'al mamlakatlardan birisiz. Yillik daromad. Yillik yalpi ichki mahsul kishi boshiga. 5% o'sishimiz bu masalan $90 yilligi. Bu unaqa katta bir qiyin narsa emasda. O'shaning uchun masalan o'sish sur'atini qarasangiz, albatta boyroq mamlakatlarda o'sish sur'ati kamroq bo'ladi, chunki kattaroq daromadlarni o'stirish qiyin. Ya'ni kichkina bazadan o'sayotganimiz anaqasi bor. Shu o'rinda masalan sodda savol bersam-da, O'zbekiston inson kapitali bo'yicha Qozog'istondan ustunroq turadi. Iqtisod bo'yicha agar aholi jon boshiga daromad hisoblasa 2000, Qozog'istonda $11,000 atrofida, to'g'rimi? Ya'ni O'zbekistonni 5 ga ko'paytirish kerak Qozog'iston ekonomikasida. Yaqin kelajakda Qozog'istonga yetib olishi mumkin deb o'ylaysizmi? Endi yaqin kelajak sizga qanaqa ko'rinadi? Masalan, 5 yil, 50 yil, yo'q, 5 yil yo'q. Masalan, mana mamlakatda bu matematik masalada 2 raqamli o'ssa ham, hisoblasak bo'ladi mana oddiy masala. 2000 ko'paytirilgan, masalan, 1 plus x ni nechinchi darajaga ko'paytirasiz? Masalan, 10 yilga desa, teng 11000 deysiz, lekin Qozog'iston ham deylik 2-3% turmaydi. Ha, joyi emas, 2-3% bo'lsa-da, o'shanda oddiy logaritmik tenglama. Bu tenglamani yechimi sizda nihoyatda katta sonda 12-13% bo'lib ketadi. O'shaning uchun masalan, siz 5 barobariga o'sishingiz kerak. Ular shu payt masalan, deylik 1.5-2% ga o'ssa ham katta raqam. Masalan, Qozog'iston deylik 3% ga o'ssa, masalan, ularda 8000 emasmi? Yalpi ichki mahsul 11200 da 2018 yilda. Masalan, 10 ming deylik, hozir biroz hisoblash uchun. 10 mingni masalan, 10% minsin bo'lsa, 3dan 1 masalan 3% ga o'satsangiz, masalan, $300 ga o'sadi yiliga. Biz masalan, zo'r yil bo'lsa, $90 ga o'samizda, ya'ni masalan, absolyut raqamlarda to'g'ri. U o'sish sur'ati bizda baland bo'lsa, qachondir ham biz tezroq o'sishimiz mumkin, lekin o'sha qachondir ham masalan yarim asr atrofida bo'lishi mumkin-da. 50 yil oldimizga 50 yilda Qozog'istonga yetib olamaymiz deysizda. Biz nima qilishimizga bog'liq. Masalan, hozir masalan, hozirgi trend davom etsa, yetishimiz ancha qiyin. Endi qarang, mo'jiza bo'ldi deylik. Xitoy 50-yinchi yil Xitoyga boraylik. 50 yildan 2020-yilgacha 92-yinchi yil Xitoyga boraylik. Ya, lekin ular 2 raqamli o'sish, 15%dan o'sdi, hozir dunyoning ikkinchi iqtisodiga aylandi. Oldin AQSh turardi, Yaponiya, Germaniya turardi, hozir AQSh ikkinchi, Xitoy, bundan keyingi 2050-da Xitoy birinchi o'ringa chiqishi taxmin qilinyapti. Balki shunaqa bir bo'lishi mumkin, ya'ni men aytgan gapim qanaqa, hozirgidagi ahvol davom etsa shunaqa. Chinarli. Lekin 50 yil davom etsa unaqa kafolatlanmagan 50 yil. Ya'ni masalan Qozog'istonda ham mo'jiza bo'lishi mumkin. Ya'ni Qozog'iston ham rivojlanishi mumkin. Lekin bitta narsa aytish kerak, Qozog'iston va O'zbekiston daromadlaridagi farqi bu huquqiy muhitdan emas, asosiy farqi. Asosiy farqi bu neftdan, ya'ni Qozog'istonda ko'p nefti borligi ham daromadlarni farqiga olib kelyapti. Lekin shu bilan birga neft bo'lganiga qaramasdan turib huquqiy muhit yaxshiroq. O'zi odatda neft ishlab chiqaradigan davlatlarda huquqiy muhit yaxshi emas. Lekin shunisi qiziqki, nefti bo'lib turib ham huquqiy muhit yaxshiroq. O'zi masalan, nefti borlar sal yalqovlashib qoladi, endi pulimiz bor, nimadir yaxshiroq qilishimiz shart emas degan bir o'sha neftina igla deyishadi, masalan, kasallikdagi bir qarashadi. Shuni aytib o'tmoqchiman, ya'ni Qozog'iston bilan bizning farqimizning asosiy sababi bu neft, lekin shunga qaramasdan ham huquqiy muhit yaxshiroq, chunki boyi gap, ikkita bir xil EBITDA'li kompaniyani qarasangiz, daromadini masalan bir xilini qarasangiz, Qozog'istondagi ularni narxi, moliyaviy tashkilot bo'ladimi, ishlab chiqarish tashkiloti bo'ladimi, qishloq xo'jalik tashkilotimi, narxi Qozog'istonda balandroq bo'ladi. Xuddi shu biznes. Endi siz o'zingiz doktorlik qilyapsiz, ilm fanni yaxshi ko'rasiz. Hozir biz davlat darajasida
mehnat bozorida nima qilish kerak, pul bozorida nima qilinishi kerak, mahsulot bozorida nima qilish kerak, bularni gapirib o'tdik. Men O'zbekistonda biznes yuritayotgan, endi biznesga ochilayotgan vatandoshlarga, ya'ni moliyaviy savodxonlik haqida to'xtalmoqchiman. Ya'ni moliyaviy savodxonlik qanchalik muhim O'zbekiston muhiti uchun, ya'ni rivojlanish uchun, umuman bozor iqtisodiyoti qanday ishlaydi, pul bozori qanday ishlaydi, mahsulot bozori qanday ishlaydi, inflyatsiya qanday, bu iqtisodiy terminologiyalar tushunish oddiy fuqaro sifatida, biznes egasi sifatida qanchalik muhim va buni o'zgartirish uchun nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz? Menda ikki xil qarash bor-da bu narsaga. Agar masalan do'stim, ukam, qarindoshim kelib, tushuntirib bering, qanaqa inflyatsiya ishlaydi yoki menga kerakmi bu narsa desa, albatta kerak, o'qish kerak, tushuntiraman. Lekin mamlakat miqyosida hech kim bitta narsani o'qimasa, bu demak insonlarni aqlsizligi, yalqovligidan emas. Demak, bu yerda tizimlik rag'batlar noto'g'riligida. Ya'ni nima uchun o'zbekistonliklar ilm olmayapti degan savol, o'zbekistonliklar aqlsiz, uzoqni ko'ra bilmaydi degan nazariyadan qo'rqaman. Katta sababi shuki, rag'batlar yo'q. Nima uchun deylik, Amerikada savodxonlik yuqori desangiz, masalan? Chunki ular yashaydigan muhit shuni taqozo etmoqda. O'zbekistonda bilmasdan turib ham yashash mumkin. O'zbekistonda buni bilish shart emas demoqchiman. Shuning uchun qilishmayapti. Lekin yana bor, shaxsiy maslahat qanaqa bo'ladi? Albatta, inflyatsiya nimaligini bilish balki kerakdir yoki bilmadim, foizni hisoblash o'rganish kerak yoki qanaqa qilib tovar bozor balki kerak. Shaxsiy maslahat. Lekin insonlar nimanidir o'qmasa, buni da'vat bilan nima deydi? Minbarga chiqib o'qilaring deb o'rgata olmaysiz. Chunki insonlarni o'qish o'qimasligini nima deydi? Sababi bu da'vatchilar emas. Ayba yoki ularni zaslugi nima bo'ladi? Xizmati. Da'vatchilar xizmatidan, masalan, AQShda kimdir yaxshi moliyaviy savodxonlikka da'vat qilgani uchun odamlar moliyaviy savodxonlikni oshirishgani yo'q. Teskarisi, ularni hayoti buni taqozo etmoqda. Qilmaslik nihoyatda qilmas. Siz aytmoqchisizki, rag'batlantirish, ya'ni men moliyaviy savodxonlikka erishsam, ko'proq daromad qilaman, pul qilaman. Ya'ni buni nima deydi, oddiy tilladigan talaba taklif. O'zbekistonda shu talaba taklif, ya'ni moliyaviy savodxonlikka nisbatan buzilgan shu talaba taklif. To'g'ri. Ya'ni ilmga nisbatan ham, faqat moliyaviy ilmga emas, ixtiyoriy ilmga. Masalan, nimaga o'zbekistonlik kitob o'qimaydi degan savolga javob, chunki o'zbekistonda kitob o'qish pul olib kelmaydi. Pul olib kelmaydi. Mana mana shu katta farq. Nima uchun boshqa masalan rivojlangan mamlakatlar, o'zi mana rivojlangan bilan rivojlanmagan mamlakatlarda katta farqlardan biri, masalan, tadqiqotlarga investitsiya deyiladi, R&D investment. O'zbekistonda foizga qarasangiz, masalan, yalpi ichki mahsulotga juda kam. Nimaga o'zbekistonda tadqiqotga pul tikmaydi? Bu birinchi sabab, masalan, bittadan aytish mumkin. Kam kitob o'qishadi. Kitob savdosiga sal qiziqdim, chunki Wayne Schnitzfeld degan kitobni tarjima qilib ana qildik, hozir sotyapmiz. Masalan, 2-3 mingta kitob sotish qiyin bo'ladi butun mamlakatda-da. Va hokazo. Shularni masalan bir o'rgansangiz, eng oson yalqovchi tushuntirish, bizlar odamlar tentakda o'qimaydi-da, bilmaydi-da deyishimiz mumkin. Lekin bu adolatsiz. Odamlar hamma yoqda bir xil, rag'batlari har xil xolos. Endi men sizga fuqaro sifatida savol beraman. Siz why nations fail, nimaga millatlar nima qanaqa tarjima qildingiz? Tanazzulga uchraydi. Nimaga millatlar tanazzulga uchraydi degan kitobingizni olib o'qisam, meni cho'ntagimda daromadim qanaqa bortib qolishi mumkin? Menga nima foydasi bor u ma'lumotlarni? Hech qanaqa. O'sha talab va taklifda, demak sizni tajriba qilgan kitobingizga taklif yo'q, talab yo'q bozorda. To'g'ri. Lekin mana bu qarang, boy aytdim mana tizimli shunaqa. Lekin siz aytishingiz mumkin, talab yo'q. Nimaga kitob tarjima qilyapsan deyish mumkin. Mana bu o'sha boy shaxsiy insoniy narsa. Ya'ni men masalan qo'shnimga, ukamga, qarindoshimga, o'rtog'imga, akamga, hammaga ilm olish kerak degan tavsiya qilaman shaxsiy nuqtai nazardan. Lekin jamiyatda nima odamlar o'qimaydi degan savolga eng oxirgi o'rinda men aytaman, hech qachon insonlarning aybi bu, ular bilmagani uchun qilyapti deyish uzoqman. Chunki bu adolatsizda, masalan, bilmadim. Nima deydi, masalan, men ko'p anaqa qayg'uradigan narsa, masalan, Amerikadagi vatandoshlarimiz yoki boshqa mamlakat, boshqa farovon mamlakatlarda yashaydigan insonlar o'zbekistonliklarni noratsionallikda, yalqovlikda, o'zini ustida ishlamaslikda
ayblashadi-da. Hatto O'zbekiston ichida ham, ya'ni ilmi borlar. Ya'ni mana men ilm oldim, o'qidim, yaxshi bo'ldim. Sizlar nima o'qimayapsiz? Nima ketmon chopasizlar dedi-da. A, tushunmaydiki, sababi u ketmon chopishining yoki Rossiyada ko'cha sifirishining sababi u odam tentaklikdan emas. Absolyut ratsional qarorlar qabul qiladi. Shuning uchun subyektiv emas, obyektiv ko'proq bo'lsa. Ya'ni bo'la, subyektiv. Men ham xatolar qilaman. Masalan, men O'zbekistonda ma'ruzalar beraman, seminarlar qilaman, lektsiyalar beraman, universitetlarga borib, kitob tarjima qilaman. Ya'ni qanaqadir ma'noda savodxonlikka o'zim shaxsan ham hissa qo'shaman, masalan, kanalda yozaman-da, oddiy. Chunki bu men ham insonman, men ham mana shu nuqsonni qilaman. Lekin o'zim qilayotgan nuqson haqida o'zim consciousman, ya'ni men ongli ravishda bilaman, foydasi yo'q. Lekin baribir qiyin kelyapti. Balki qachondir foydasi bo'ladi. Ya'ni masalan o'sha mamlakat tanazzuli sabablaridan kimdir qachondir balki o'qir-da, ya'ni to'g'ri, hozir o'qimaydi, lekin balki o'qimasa ham bu ya'ni mana o'zim oldimdagi o'zimni burchim. Sizlar O'zbekistonda inson kapitaliga kelajakdagi investitsiya haqida qayg'urayotgansizda. Ya'ni noratsional ravishda qilyapman balki. Chunki agar yaxshi investor bo'lsam yoki kimdir siz mana kelib turib, mana maslahat so'rasangiz, nihoyatda hech qachon qilmayman derdim. Masalan, Behzod kitob tarjima qilib biznes qilmoqchiman desangiz, masalan, uzoqroq turing derdim-da. Chunki anaqa, lekin men shunga qiziqaman, bu mana missiyamsiz, anaqa. Bitta maqolangizga rost keldim Telegramda. Siz hozir Amerikada stimulus pul chiqarildi-ku, endi pul bosildi. 21 trillion qarzdan hozir 26 trillion qarzga ko'tarildi Amerika. Bu o'z-o'zidan inflyatsiyani o'rtaga olib keldi. Siz o'sha inflyatsiya bo'yicha 70-chi yilni xotirlatib o'tdingiz maqolangizda. Savolim shunday, Amerikada umuman shaxsiy moliyada, korporativ moliyada inflyatsiyaga qarshi strategiyalar ko'proq aktivlar sotib olish, kompaniyalarning ulushlarini sotib olish yoki hozir yangi bir asset class deydi-yu, yangi mulk turi chiqdi, cryptocurrencies, raqamli valyutalar. O'zbekistonda shu 2018-yilda raqamli valyutalar kripto pullarga ochiqlik, ya'ni nima deydi, welcome deydi-yu, xush kelibsizni kutib oldi-da, faqat u siyosat orqaga qarab ketdi hozir. Xitoyda bilasiz, umuman raqamli pullarga qarshi siyosati keskin. AQShda buni sekin, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, qonunlashib boryapti, buni nazoratlash qabul qilishni boshladi. Janubiy Amerikada bir ikkita mamlakatlar uni legal tender sifatida ham El Salvador qabul qildi. Aholisini cho'ntagiga pul berdi. Endi buni nimaga olib kelyapman? O'zbekistonda o'zida inflyatsiya muammo bo'lsa, inflyatsiya dollarga hisoblansa, dollar o'zida inflyatsiya bo'layotgan bo'lsa, odamlarning qo'lidagi, cho'ntagidagi, yostig'ini tegdagi pullar erib ketyapti. Jamlanayotgan pullar. Nega kriptokurrensiyaga O'zbekiston qabul qilmasligi kerak? Men kriptokurrensiya bu narsadan qutqaruvchi narsa deyolmayman. Chunki bu asset class, masalan, xuddi o'sha oltin bor, boshqa qanaqadir commodity hisoblasa bo'ladi. Va bu qutqaruvchi bir omil deya olmayman. Lekin shunga qaramasdan kriptovalyuta haqida nihoyatda, menimcha, mulohazalik, nazorat qilish balki maqsadga muvofiq. Boya yaxshi aytdingiz, masalan, AQShda ham sekin-sekin nazorat, masalan, SEC, ya'ni nazoratchi bu valyuta nima deydi? Aksiyalarni boshqa nazorat qiladigan davlat agentligi. Agentligi, masalan, bizda ham shunaqa agentlik bor edi. Hozir Moliya vazirligi qoshida agentlik. Shunga o'xshagan bir nazoratchilar yaxshi mulohazali fikrlar keltirishyapti va nima deydi, bittada hamma narsaga mumkin yoki mumkin emas degan qaror kelishmayapti. Lekin O'zbekistonda kripto valyutalar bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ma'lumki, kattaroq muammo O'zbekistondagi insonlar o'zlarini, jamg'armalarini mulk, ya'ni uy, ko'chmas mulkdan boshqa narsalarda jamg'ara olishmayapti. Va siz aytganingizga erib ketyapti bu inflyatsiya deb. Dollardagi inflyatsiya deb ham, ya'ni dollarni qoldirib tursangiz ham erib ketyapti-da. Dollar o'zi ham eriyapti. Dollar o'zi ham eriyapti. Ya'ni o'sha ko'chmas mulkdan boshqa deyarli hech narsa jamg'armayapti. Bizda bilasizmi, O'zbekistonda jamg'arma turidan bittasi bu avtomobil. Ya'ni insonlar depreciate qiladigan, ya'ni narx tushadigan narsada o'z jamg'armalarini saqlashadi. Bu ham qiziq masala, buni haqida ko'p gaplashish mumkin. Ya'ni aytmoqchimanki, ko'chmas mulk sotib ola olmaydigan o'zbekistonliklarda bu imkoniyat umuman mavjud emas. Ya'ni nima deydi, jamg'arma
qila olishmayapti. Shuning uchun kripto valyutalar chiqsa jamg'arma qila olardimi deganingi, men ancha ehtiyotkor bo'lardim, chunki nihoyatda volatil narsa. Chunki masalan, deylik, o'zgaruvchan, ya'ni bir kun masalan 10 ming dollarlik portfoliyingiz bor, ertasi kuni dushanbada masalan 50% ga tushib 5 ming bo'lib qoladi. Ya'ni qanchalik masalan, agar men moliyaviy deylik maslahat beradigan bo'lsam, o'sha yig'gan jamg'armangiz necha foiz kripto assetlarda bo'lish kerak deganda, men ancha ehtiyotkor bo'lardim, ya'ni o'z maqsadlaringizga qarab masalan, keyingi yil to'y qilaman desangiz, kripto kuringizda pul ushlamang derdim-da masalan. Yoki masalan, bolangiz universitetga to'layman desangiz. Shuning uchun ya'ni yana qaytaraman. Kriptoga yo'l qo'yish yaxshi, lekin kripto bizni qutqaruvchi bir anaqa emas, bir ip emas, mana bu chiqarib oladigan. Chunki biz o'sha aksiya bozoridagi imkoniyatlarimiz cheklangan. Yana mana shu savol ham o'rinli bo'ladi deb o'ylayman. O'zbekistonda mulk turlarining shakllanmaganligi, masalan, bitta commodity bor, alohida stok olasiz. Bizda O'zbekiston sharoitida yo dollarda ushlaysiz, naqdda, yoki boya aytganingizdek avtomobil olasiz, yoki bo'lmasam uy olasiz. Uy olasiz. 3-4 xil investitsiya qiladigan turlaringiz bor. Chet elga olib chiqish qiyin pullarni. To'g'ridan-to'g'ri Amerikaning iqtisodiyotiga pul qo'ya olmaysiz. Shuni o'zi ham sababmikin, umuman O'zbekistonda insonlarda moliyaviy savodxonlikning orqada qolishi, jamg'arishda orqada qolishi, bu iqtisodiy qoloqlikning oqibati, sababi emas. Ya'ni qoloq, kichkina jamg'armalar kam bozor bo'lganimiz uchun jozibador emasda. Masalan, o'rta sharq mamlakatlari bor, masalan, arab mamlakatlarida o'ta jamg'armalar ko'p bo'lgani uchun chet eldan investorlar kelib, ularga jamg'arma instrumentlarini berishadi. O'zbekistonda to'g'ri, inson ko'p, lekin pul kam bo'lgani uchun bir qanaqadir nihoyatda bir biznesda imkoniyatni ko'rmaydi ko'pchilik uchun. Endi moliya tizimidagilar O'zbekistonni bozor deb qaramaydi, aytganingizdek, pul bo'lmagani uchun men nima qilaman? Nima qilaman o'zga bor dedi. Saudiyaga boraman, portfoliyani o'shda qilaman deb. O'shda portfoliy qilaman. Shu uchun men aytgan O'zbekistonda inson ko'p bo'lgani bilan cho'ntaklar chuqur bo'lmaganligi dunyo moliya bozorida jozibador mamlakat emasmiz. Va shuning uchun ham boyiga savodxonlik boshqa narsa, ya'ni u agar mana biz boysak bor-ku, men o'ylayman ko'p muammolarimiz hal bo'ladi. Ya'ni agar menda bitta narsa so'rasa, aytardimki, O'zbekistonni boyishi ko'p biz o'ylagan muammolar, jamiyatdagi muammolar, ilm olmaslik, moliyaviy savodxonlikni yechimi aslida. Biz bularni kambag'allikning sababi deb o'ylaymiz. Aslida teskarisi, kambag'alligimiz moliyaviy savodsizlikdan savodsizlik sababida. Shunaqa deb o'ylayman. Ya'ni masalan, boy aytgan masalan, Saudiya yoki boshqa mamlakatlarda masalan necha foiz odam kitob o'qishni bilardi, masalan 40 yil oldin deb qarasangiz, nihoyatda kamdi, lekin o'sha yerda AQSh investment banklari kelishni boshlagan. Gap u kim o'qishni biladi, kim moliyaviy emas, ya'ni lug'aviy savodxonligi yo'q mamlakatda pul bo'lsa bo'ldi. Ana masala hal. AQShda bo'lsin, O'zbekistonda bo'lsin, umuman dunyoning qaysi burchagida bo'lsin, umuman bir o'zimizni qoraqosh o'zbeklarimiz moliya sohasida, iqtisod sohasida oddiyroq tushunish uchun qanday manbalar bor? Manbalar. O'zbekchada men ko'pincha iqtisodiy kitoblarga qiziqaman. Har doim O'zbekistonga borsam, kitob do'konlariga boraman. Har doim iqtisodiy kitoblar olaman, o'qiyman, nihoyatda yomon. Faqat nima deydi, atamalarni tushuntirgan masalan. Kredit degani, ya'ni lug'atga o'xshaydi kitoblar. Shuning uchun kitoblar, afsuski O'zbekchada yaxshi kitoblar bor deya olmayman. Tarjima qilinganlar haqida ham xabarim yo'q. Shuning uchun afsuski rus yoki ingliz tilida kitob o'qish kerak. Ya'ni ingliz tilida ixtiyoriy darslik menimcha yaxshi bo'lardi. Manbalar, ya'ni iqtisodiyotni kitob o'qib o'rgan bo'lmaydi. Iqtisodiyotni darslik o'qib o'rganish mumkin, masala yechib o'rganish mumkin. Shuning uchun men kitob o'qisanglar, iqtisodiyotni bilasizlar degandan yiroqroqman, lekin masala yechsangiz o'rgana olasiz. Ya'ni bu farq bunaqa. Iqtisodiyot haqida kitobdan o'rgana olasiz, lekin iqtisodiyotni o'rgana olmaysiz. Xuddi matematika haqida kitob o'qib o'rganishingiz mumkin, lekin matematikani o'rganmaysiz. Matematikani o'rganish uchun masala yechishingiz kerak. Iqtisodiyot ham fizika, matematikaga o'xshagan narsa. Masalan, Newtonning biografiyasini bilishingiz yoki o'sha fizik protseslar haqida o'qishingiz fizikani baribir tushunmaysiz uni, agar o'z qo'lingizda masala yechib qolib yoki eksperiment qilib ko'rmasangiz. Iqtisodiyot ham shunga o'xshagan fan, ya'ni uni qo'lda qilib ko'rish kerak, ma'lumotlarni qarab ko'rish kerak, ya'ni qarab deganim, ya'ni o'sha eksperimental ravishda fikrlash kerak. Bu degani masala yechish kerak. Shuning uchun masala yechishni tavsiya qilardim. Menimcha bu narsa O'zbekistonda nima deydi, ingliz underrated degan narsa bor. O'zbekistonliklar menimcha iqtisodiyot haqida eng katta misconception, ya'ni noto'g'ri o'ylashligisi, ular iqtisodiyotni falsafa yoki adabiyotga o'xshatishadi. Ya'ni u kitob o'qisangiz bilim olasiz deka qarashadi.
iqtisodiyot haqida o'qish o'qimasa ham bo'laveradi degan. O'qimasa ham yo'q, ha, men o'ylaymanki masalan iqtisodiyot haqida o'qimasa ham bo'laveradi, masala ishsiz bo'ldi. Masalan, Pifagor teoremasini ishlatish uchun Pifagor degan odam mavjudligini ham bilishi shart emas. Ya'ni shunaqadagi narsa-da bu ham. Iqtisodiyot ham xuddi shunaqa narsa, ya'ni agar jiddiy iqtisodiyotni o'qisangiz, kechami Twitterda yoz, masalan, bitta Redfin degan firma bor Amerikada ishlaymiz. O'shani uylar sotgan. Uni boshqa sotishda yozdiki, ko'pchilik bilmaydi dedi. Ano iqtisodiyotda aspiranturada asosiy makro masalangiz bu differensial tenglamalarni yechish. Hech kim sizga yalpi ichki mahsulot yoki inflyatsiyani so'ramaydi. Va butun umr shu differensial tenglamani yechganim uchun hozir ano makro haqida diskussiya boradi-ku anaqalarda odamlar bilan gaplashganda hech bir narsa aytolmayman deyapti-da. Juda ham to'g'ri gap gapgan. Ya'ni haqiqiy iqtisodiyotni o'rgangan insonlar kamdan-kam, masalan, yalpi ichki mahsulot degan so'z menimcha iqtisodiyot darsliklarida mavjud emas-da. Ya'ni o'sha aspirantura darajasi. Lekin bakalavr darajasi mavjud, chunki u yerda iqtisodiyot haqida sizga aytib beradi. Ano iqtisodiyot nima? Nazariyalar. Nazariyalar. Shu uchun mana shu narsaga tavsiya qilgan bo'lardim hammaga. Rahmat Bekzodbek, xush kelibsiz yana bir bor poytaxtga. Rahmat. Taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Katta sharaf deganingiz. Sog' bo'ling.